Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman. Chapillamay, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, Shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, Indirjit, Indirjit, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Saturn, akani qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz, a? Assalomu alaykum. Momodan nafis yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais vohidida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i?